assalomu alaykum hurmatli studentlar auditoriya tinglovchilari men mamurova nigora normurotovna samarqand davlat medisina instituti davolash fakulteti 4 son ichki kasalliklar kafedrasi o'qituvchisiman bugungi video maruzamiz mavzusi qishloq xo'jaligida qo'llaniladigan pestitsidlardan zaharlanish maruza rejasi demak maruzani boshida pestitsidlar tasnifi to'g'risida gapirib o'tamiz pestitsidlar o'z navbatida demak ximik e, turiga ko'ra xlor organik va fosfor organik birikmalarga bo'linadi va har qaysi birikmalarni zaharlanish patogenezi, klinikasi va davolash to'g'risida gaplashib o'tamiz demak pestitsidlarni kimyoviy ta, e, ko'rinishidan tashqari yana qo'llanilishi bo'yicha ham tasnifi bor quyidagi slaydda sizga keltirilgan masalan insektitsidlar bu hasharotlarga qarshi qo'llaniladigan pestitsidlar fungisidlarde bu o'simliklarni zamburug'lariga qarshi qo'llaniladigan pestitsidlarni aytamiz gerbitsidlarni bilasiz begona o'tlarni yo'q qilishda qo'llaniladigan akaratsitlar bu kanallarga qarshi zaosidlar kemiruvchilarga qarshi va boshqa boshqa pestitsidlarni tasniflari qo'llanishi bo'yicha shu slaydda keltirilgan bu yerda qanday mana shu pestitsidlar bilan dalaga ishlov berilishi ko'rsatilgan pestitsidlarni ximik tarkibi bo'yicha biz ma'ruzani boshida aytib o'tdik bu xlor organik birikmalar va quyidagi slaydda xlor organik birikmalarga qaysi pestitsidlar kirishi fosfor organik birikmalarni pestitsidlari smop organik birikmalar va mishakli birikmalarni e, turlari ko'rsatilgan pestitsidlarni demak ximik e, tarkibi bo'yicha yana tasnifi bu davomi slaydni sanidlar demak mis preparatlari oltin gugurt birikmalari va o'simliklarga e, oldindan e, o'simliklardan <coughs> olingan preparatlar ham pestitsidlarga kiradi bu slaydda ham demak pestitsidlarni qanday qo'llanilishi tarqalishi ko'rsatilgan bo'lib pestitsidlar organizmga uchta yo'l bilan tushadi nafas yo'llari oshqozon ichak trakti hamda e'tibor qilishingizni istardimki zararlanmagan teri orqali bu savol testlaringizda ham bor zararlangan teri orqali tushishi bilan zararlanmagan teri orqali tushishida farqni biz e, ma'ruzamiz davomida ko'rib chiqamiz pestitsidlarni demak bu yerdagi yana e, klassifikatsiyasi ximik turi hamda qo'llanilishi bo'yicha bu slaydda keltirilgan pestisidlarni organizmga ta'sir qilishi bo'yicha bu slaydda ko'rsatilgan bu yerda pestisidlarni havodagi aylanishi siz bilasizki bugungi kunda pestisidlar nafaqat qishloq xo'jaligida balkim inson hayotida juda ko'p tomonlama kirib kelgan bu pestisidni oxirgi parchalanish e, mahsuloti borib yana yerga to'kiladi va yer orqali yana organizm inson organizmiga tushadi shunday qilib pestitsid ham tabiatda modda aylanishi qanday bo'lsa aylanib yuradi xlor organik birikmalar bilan zaharlanish hurmatli studentlar xlor organik birikmalar bu e, kumulyativ xususiyatga ega bo'lgan pestitsidlar hisoblanadi kumulyativ xususiyat deganda organizmda to'planib borishi bilan zaharni ta'sir kuchini oshib borishiga aytiladi demak xlororganik birikmalar bilan o'tkir zaharlanishda klinikasi o'tkir intoksikatsiya klinikasiga o'xshaydi bosh og'rig'i ko'ngil aynish qayd qilish holsizlik mana shular simptomlari xos bo'ladi demak juda agar og'ir hollarda bu yerda tutqanoqlar klonik tonik mushak tortilishlari bo'lishi mumkin sianoz yurak qon tomir yetishmovchiligi bilan rivojlanishi mumkin xlororganik birikmalar ko'pincha klinikada surunkali zaharlanish bilan kechadi va surunkali zaharlanishda biz aytganimizdek kumulyativ xususiyatga ega bo'lgani uchun ko'pincha parenximatoz organlarida patologiya chaqiradi

bu ko'pincha emizikli onalar agar zaharlansa bolalarni sutdan ajratish uchun muhim o'rin tutadi demak bu yerda xlor organik birikmalarga xos bo'lgan pestitsidlar surati keltirilgan xlororganik birikmalar bilan zaharlanishda demak etaplar bilan yordam ko'rsatiladi va umuman pestitsidlar bilan zaharlanishda birinchi etap yoki birinchi bosqich bu chora tadbirlari zaharni organizmga tushishini to'xtatish deb ataladi va zaharni organizmga tushishni to'xtatish chora tadbirlari quyidagilardan iborat birinchi bemorni toza havoga olib chiqish demak shilliq pardalarini va terini ikki foizli natriy gidrokarbonat bilan yuvish yoki oqar suv bilan yuvish burunga ikki foizli navakain tomizish ko'zga o'ttiz foizli albutsit tomizish agar kerak bo'lganda esa simptomatik bu ikkinchi bosqichda qo'llaniladigan simptomatik va reanimatsion chora tadbirlar glyukoza askorbinka va vitaminoa terapiya o'tkazilishi mumkin birinchi bosqichda demak biz yana bir marta takrorlab o'tamiz bemorni toza havoga chiqarish ifloslangan kiyimlarni yechish teri va shilliq pardalarni yuvish oshqozonni yuvish va og'ir hollarda ichaklarni yuvish bu tozalovchi klizma va ikkinchi etapi boya aytib o'tganimizdek simptomatik terapiya o'tkaziladi xlororganik birikmalar bilan zaharlanganda demak qaysi organ to'qima yoki e, simptomlar rivojlangan bo'lsa o'shanga qarshi davo choralari ko'riladi demak mana hozir aytganimizdek bu yerda e, tum demak tanin aktivlangan e, ko'mir aktивиrовanniй ugil deyiladi va magniy oksidi bilan birgalikda aralashmasi tum deyiladi bu aksarbent xususiyatiga ega bo'lgan antidod bo'lib bemorga bu tum ichiriladi agar qon bosimi tushib ketgan bo'lsa biz aytganimizdek simptomatik terapiya kafin kardiamin qilishimiz mumkin talvasaga tushganda barbituratlarni tavsiya qilishimiz mumkin leksiyamizni davomida fosfor organik birikmalar bilan zaharlanish to'g'risida gaplashib o'tamiz demak fosfor organik birikmalar organizmda ko'pincha o'tkir zaharlanish klinikasini chaqiradi ular tashqi muhitda tez parchalanadi gigiyenik nuqtai nazardan xlor organik birikmalardan ancha ustun turadi va biologik faol modda bo'lib hisoblanadi demak ə, F fosfor organik birikmalar bular ham organizmga uchta yo'l bilan tushadi yuqorida aytib o'tganimizdek oshqozon ichak trakti nafas yo'llari va zararlanmagan teri orqali hurmatli studentlar zahar zararlanmagan teri orqali tushsa demak bilingki bu zahar lipotrop ya'ni yog'larda yaxshi eriydigan zahar hisoblanadi chunki teri qoplami har doim yog'lanib turgani uchun teriga tushgan zahar difuz erib teri orqali so'riladi lipotrop zahar o'z navbatida neyrotrop bo'lib hisoblanadi chunki organizmda eng yog' to'qimasiga boy bo'lgan tizim bu nerv tizimi siz bilasizki melin qobig'i nerv tolasini atrofidagi bu yog' to'qimasi shuning uchun bu zaharlar ko'pincha neyrotrop bo'lib hisoblanadi bu yerda yana pestitsidlarni qanday qo'llanishi bu suratlarda ko'rsatilgan demak fosfor organik birikmalardan zaharlanishda patogeneziga biroz to'xtalmoqchiman fosfor organik birikma keyinchalik biz fob deb ketamiz bu qon tarkibidagi xalinesteraza faolligini bloklaydi fiziologiya fanidan esingizda bor xalinesteraza bu faol modda bo'lib o'sha nerv sinapslarida atsil xalin o'z vazifasini bajargandan keyin uni parchalab tashlash xususiyatiga ega siz bilasizki atsil xalin sinepsda impuls o'tkazish mediatori bo'lib hisoblanadi demak presinaptik membranaga impuls kelgandan keyin atstsil xalin ishlab chiqariladi bu atstil xalin sinaps bo'shlig'idan o'tib postsinaptik sinaptik membranaga impulsni yetkazadi va u ishini bajargandan keyin xalinesteraza fermenti uni parchalab tashlaydi Fobdan zaharlanganda demak xalinesteraza bo'lmasa sinpsda o'zi klinikasidan kelib chiqadiki atstil xalin to'planib qoladida va postsinaptik membrana doimo qo'zg'alish ta'sirida bo'ladi demak klinikasida fosfororganik birikmalar bilan zaharlanishda yengil o'rta og'ir va og'ir turlariga bo'linadi va shunga qarab yengil turida bosh og'rig'ining intensivligi uncha ko'p bo'lmasligi holsizlik og'riqlar bo'lishi mumkin bemor qo'zg'aluvchan bo'lishi mumkin qandaydir xurujsimon yo'tal paydo bo'ladi va boshqa simptomlari mana shu slaydda keltirilgan o'rta og'ir kechishida yuqorida aytilgan barcha simptomlar kuchayadi o'pkada nam xirillashlar taxikardiya bradikardiya qon bosimi o'zgarishlari kuzatiladi demak klinikasida fosfororganik birikmalar bilan zaharlanishda uchta bosqich tafovut etiladi bu qo'zg'alish talvasa va paralitik bosqichlari bu bosqichlar og'ir darajaga xos bo'lib toksik ensefalopatiyani bosqichlari bo'lib hisoblanadi demak fosfor organik birikmalar bilan zaharlanishda klinikasi uchta sindrom bilan kechadi muskarin simon sindrom demak muskarin simon sindromda gipersolivatsiya gipergidroz ko'z yosh тахикардия, taxikardiya so'lak юрак yurak tez urishi qon bosimi pasayishi bu muskarinsimon sindromga xos belgilar hisoblanadi ikkinchisi nikotinsimon sindrom bunda demak ko'z qorachig'i toraygan bo'ladi yuz til bo'yin silliq mushaklari pirpirab uchishi kuzatiladi va nikotinsimon sindromni ko'p belgisini siz o'zizda boshingizdan kechirgansiz qovog'im uchdi degani mana shu yuzdagi demak silliq mushaklarni tortilishi yoki pirpirashi <coughs> hamda nikotin nikotinsimon sindromda bemorlarni yuzi qizarib ketishi o'ziga xos belgi bo'lib hisoblanadi va uchinchi demak bu toksik ensefalopatiya biz aytdik og'ir shaklida rivojlanadigan bo'lib bosqichlarini yuqorida aytib o'tdik demak diagnostikasida fop bilan zaharlanishda asosan qondagi xalinesteraza fermenti faolligi aniqlanadi va normada qonda hammada xalinesteraza faolligi yuz foiz bo'ladi yengil darajada u sakson foizgacha kamayadi o'rta og'ir darajada oltmish foizgacha kamayadi va og'ir darajada biz yuqorida aytganimizdek barcha oxirgi davrda asoratlar bilan birgalikda bo'ladi va xolenestraza faolligi qirq foizgacha kamayadi fosfor organik birikmalar bilan zaharlanishni davolashda biz yana shu etap davolash etaplari to'g'risida to'xtalib o'tamiz birinchi etap biz xlor organik birikmalar bilan zaharlanishda bu etapda to'xtalib o'tdik chuqurroq zaharni organizmga tushishini to'xtatish bu yerda ham shu chora tadbirlar ko'riladi bemorni toza havoga olib chiqish ifloslangan kiyimlarni yechish shilliq pardalarni va terini yuvish oshqozonni yuvish va tozalovchi klizma hurmatli studentlar fosfor organik birikmalar bilan zaharlanishda ikkinchi etap antidodli terapiya deyiladi va fob bilan zaharlanishda ikkita antidod guruhlari qo'llaniladi a birinchi guruh bu m xalinolitiklar deyiladi ya'ni o'sha sinapslarda to'planib qolgan atsilxalinni parchalashga yo'naltirilgan bu preparatlar birinchisi atropin sulfat nol bir foizli va ikkinchisi platifilin gidrotartrat nol ikki foizli atropin sulfat teri ostiga har soatda 1, 1 ml dan qilib boriladi va sutkalik dozasi 24 ml. ammo hamma bemorlarga ham biz 24 ml atropin sulfat qilmaymiz demak atropin sulfatni yetarli dozasi bemorda bu og'iz quriguncha yoki ko'rish qobiliyatini buzilguncha qilinadi platifilin gidrotartrat nol ikki foizli bir teri ostiga ertalab va kechqurun o'n kun davomida qilinadi ikkinchi guruh antidotlar bu xalin esteraza reaktivatorlari deyiladi ya'ni o'sha bloklangan xalin esterazani qayta tiklash xususiyatiga ega bo'lgan preparatlar bu preparatlar demak diperoksin va izonitrazin demak sizda slaydda keltirilgan dipiroksin m besh foizli bir millilitr har soatda qaytariladi va izonitrazin qirq foizli uch millilitr hamda sxemasi shu slaydda berilgan demak bu yerda yana mana shu fosfor organik birikmalarni klinikasi keltirilgan bu slaydda shu bilan bugungi video leksiyamiz ma'ruzamiz tugadi e'tiborlaringiz uchun rahmat